Akalar, mana sizlarga monster narsalarimiz kelgan, mana ko'ringlar, akalar. Monsterlar. 3000 vatli, akalar, 50 x magnitli, ya'ni 50 santimetr, 50 millimetr magnitini o'zi, akalar, mana bu yerdan bitta ko'rsating, to'g'risidan bitta ko'rsating. Mana, akalar, ko'rib turibsizlar, akalar, спортивный motorimiz. И mana bu yerda mana far driver miyamiz, akalar, 200 amperli и faza amperi, akalar, 450 amper ko'rinyapti kameraga. Mana, akalar, bluetooth bo'ladi miyamizda. Qayerda bluetooth? Ha, mana bunaqa bluetooth bo'ladi. Bu, akalar, как положено, telefondan programma qilib miniladi, akalar. Короче, skuterni tez yuradigan, спортивный qilaman degan odamlar uchun mana shu motorimizni, miyamizni tavsiya qilamiz, akalar. Bunga yarasha akkumulyatorlarimiz ham bor, akalar. Buni qo'ysalar, bu motorni qo'ysak, necha tezlikka chiqadi desalar, akalar, максималка si 100, 110 bo'ladi. Hattoki shu 100, 110 tezlikka bu tezroq chiqadi nisbatan. Misol uchun, boshqa motorlar ham, 2 kilovatli motorlar ham 100 ga chiqishi mumkin, hatto bunga bu darajada tez chiqolmaydi, akalar. Narxini, akalar, plyus tashlasalar ham, mana shu yerga plyus tashlasalar ham, narxini tashlab beramiz, akalar. Bitta layk, kommentariy kutamiz hammaning.